kim yig'laydi 74 bob har kunlik xulq atvor yurish turish kodeksini yarat hayotni shamol izmidagi kuzgi barg kabi o'tkazishdan osoni yo'q shamol qayoqqa qarab essa o'sha yoqqa uchib ketaverasiz biroq haqiqiy umr kechirish uchun buyuk maqsadlar qizg'in ishtiyoq va ongli faoliyat bo'lishi zarur ana shundagina birovning irodasiga bo'ysunmaysiz balki o'zingiz shartlar qo'ya bilasiz asl mashaqqat mohiyati shundaki tashvishlar mo'l bo'lganida hayot o'zaniga tushib olish shunchaki kun ko'rish kunlar haftalarga haftalar oylarga oylar esa yillarga ulanib ketayotganligini loqayd kuzatib o'tirishga tezgina ko'nikib qolish mumkin biroq men bunday vaziyatdan chiqib ketish yo'lini bilaman shaxsan o'zim uchun kundalik xulq atvor yurish turish kodeksini yaratdim bu bor yo'g'i uch abzas matn bo'lib unda men uzoq mulohazalardan keyin o'zim uchun shakllantirgan butun qadriyatlar ezgu fazilatlar va va'dalarimni jamladimda hayotim mukammal hamda to'laqonli kechishi uchun ularga og'ishmay amal qilgan holda yashashim kerak degan qarorga keldim misol uchun birinchi xat boshida shunday so'zlar bor yaqin 24 soat ichida men o'zimga ato etilgan kunning qadriga yetishga uning har bir daqiqasidan aql bilan va to'la foydalanishga va'da beraman men yaqin 24 soat ichida o'z hayotiy vazifamga yanada yaqinlashish va merosimni to'ldirish uchun qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman butun kun mobaynida u umrimning oxirgi kuni bo'lishi mumkinligini dunyoda hech bir odam boyligini qabrga ko'tarib ketolmaganini yodda tutaman shundan keyin oilam jamoatchilik hayotim va shaxsim bilan bog'liq qadriyatlar hamda va'dalarim o'rin olgan men kun avvalida kundalik xulq atvor yurish turish kodeksini qayta o'qib chiqarkanman bu Bo hayotimning bosh maqsadini eslatadi faoliyatim va qarashlarimning ustuvor yo'nalishlarini ko'rsatadi zero kundalik tashvishlar ogvishida ularni yoddan chiqarib qo'yish hech gap emas o'z kodeksimni qayta o'qib chiqarkanman meni bugungi kunni yanada yangilangan jo'shqinlik kuch g'ayrat va zavq shavq bilan yashash istagi qamrab oladi agar o'zingizning shaxsiy kundalik xulq atvor yurish turish kodeksingizni yaratsangiz siz bilan ham aynan shunday jarayon sodir bo'ladi